Hozir baliq ommalashib ketdi judayam. Shunga laqqa baliq haqida ma'lumot bersangiz, dinimizda uning iste'moliga ruxsat bormi yoki yo'qmi? Bismillah, alhamdulillah, vassalatu vassalamu ala rasulillah. Alloh taboraka va taolo bizlarga o'sha suv mavjudotlaridan baliqni hamma turini halol qilgan. Shuning uchun, ya'ni anvo'us samak deb keladi kitoblarimizda. Baliqni har qanaqa turi, u laqqa bo'ladimi yoki boshqa ko'rinishlarda bo'ladimi, nomi baliq bo'lsa, baliq turiga mansub bo'lsa, baliqda hamma navi halol. Ya'ni odamlar orasida o'sha qanchadir bir kiloga, hajmga yetsa yoki bir odam yutadigan darajada bir nahang bo'lib qolsa harom bo'ladi degan tushuncha bor. Yo'q, u masalan hayvonlardan o'sha yirtqichlarini harom qilinishligi yoki qushlar, bu quruqlikdagi hayvonlar, qushlarga nisbatan bu hukm. Ya'ni quruqlikdagi hayvonlar o'sha yirtqich bo'lsa yoki qushlar tirnog'i bilan ov qiladigan bo'lsa, ularning go'shti harom. Ammo baliqqa nisbatan bu qoida tatbiq qilinmaydi. Chunki baliqni hammasi yirtqich bo'ladi. Baliq o'zidan kichkinasini yeydi. O'sha kichkina baliqlar ham o'zidan kichkina baliqlarni yeb ozuqalanadi. Shuning uchun bu hukm baliqqa nisbatan tatbiq qilinmaydi. Masalan, akula bo'lsin, kit bo'lsin, baliqmi? Uni go'shti halol. Lekin baliq bo'lmasa, boshqa hamma mavjudot harom. Suvda yashaydigan. Bizning mazhabda endi albatta bu. Ya'ni u ming suvda tug'ilgan bo'lsin yo quruqlikda tug'ilib suvda yashayotgan bo'lsin, uni farqi yo'q. Ya'ni baliqdan boshqa mavjudotlar, qisqichbaqa bo'ladimi, ilon bo'ladimi, yoki begemot bo'ladimi, yoki shunga o'xshagan boshqa suvdagi o'sha maxluqotlar bo'ladimi? Bular hammasi bizning mazhabimizda, ya'ni joiz emas. Faqat baliqni hamma turi halol, jumladan nahang ham, ya'ni har qancha hajmi katta bo'lib, odam yutadigan darajada katta bo'lsa ham, baliq bo'lganligi uchun uni go'shti halol. Ne baliqda bismillohu akbar deb, ya'ni so'yishlik zakot deydi, bismillohu akbar deb so'yish shart qilinmaydi. Masalan, ba'zida baliqni boshiga urib o'ldiryapti, shu joizmi deb ham so'rashadi-da. Albatta uni tutgandan keyin qaysi yo'l bilan bo'lsa ham o'ldirib pishirsa, hol faqat o'sha tofiy deydi, o'zi qonni bilan tepaga qarab qolib o'lgan bo'lsa, o'sha yashayotgan joyida bu ham. U kasallik tufayli o'lganligi uchun uni iste'molidan qaytarilgan. Lekin siz tutib, masalan, uyingizga keltirgandan keyin bir idishga solib qo'ydingiz yo bir hovuzga tashlab qo'ydingiz, keyin u shu bilan bo'lib o'lsa, uni yeyilaveradi. Ya'ni sizni pelingiz bilan o'lyapti u. Lekin o'zini tug'ilib katta bo'lgan joyida o'sha ko'lmi, masalan, yoki dengizmi, o'sha qonni bilan tepaga qarab o'lib qolgan bo'lsa, uni yeb bo'lmaydi baliqni. Lekin undan qolgan paytda baliqni har qanaqa turi, ya'ni anvo'us samak, bu o'sha bejizga luqmay halol deb aytilmagan. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam va tahuru ma'uhu val hillu maytatuhu, o'sha suvni poklovchi va unda o'lgan o'limtik, ya'ni baliq o'zi o'lsa ham, ya'ni o'sha bismillohu akbar deb so'yilmasa ham halol bo'ladi deb marhamat qilganlar. Shuning uchun baliqda hamma navi anvo'us samak, jumladan nahanglar ham halol hisoblanadi. Vallohu a'lam.